Dedem o'tib ketganlarda 4 yosh edim. 4 yosh edim. Meni onam ikkita turmushga chiqqanlarda men ikkinchi turmushlaridan. O'sha dedem o'tganlarida 4 yosh edim. Onam ham yolg'iz qiz bo'lganlarda, dedem o'tib ketganlaridan keyin onam ota-onalari ham yolg'iz qolishgan. Bilmasam shu yaxshi niyatlari uchun jini o'g'il bola xarakterim bor. Hali sodda o'tiraman, hali to'qilbet nohaqlikka chidolmayman. Endi jahlim tezroq. Mana o'zingiz mana guvohsiz, rahmatulloh aka, mayli kimlardir bizni ko'rib turgan bo'lsa, ishonishmayap turgandir balkim. Mana o'zingiz shaka kelganingizdan beri bironta mehribon inson yuring cho'milib keladi ishtimi? Yo'qda. Mana yig'lamang. Mana usta tushganiga ham qancha bo'ldi? Bitta qancha changlar bo'ldi, to'g'rimi? Yana ham o'zimni eplab yarachaqa toshib ketmasdan, onaqa bitlab ketmasdan sabr qilyapman. Assalomu alaykum, azizlarim, yaxshimisizlar? Kunlaringiz xayrli, barakatli o'tsin. O'zlaringizga, oila a'zolaringizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik nasib etsin inshaalloh. Azizlarim, yana mana biz ko'zi ojiza singlimiz Xoldaxonning ilohasiga keldik. Nasib qilsa inshaalloh sizlar duolaringiz bilan, ehsonlaringiz bilan shu oyda oxiriga harakat qilamizki, sovuqqa qoldirmasdan, sovuq tushmasidan bir sharoitlarni chiroyligina qilib, yana shu yetim bolajonlarimizga ehsonlik qilib, Xudo xolasa Otabek qori domlamizni, Ikrom qori domlamizni chaqirib, sizlarning haqlaringizga xatmi Qur'on o'qitib, shu qilgan ehsonlaringizni iloji boricha joy-joyiga, Allohning bir dargohiga borishligiga bir isrofsiz harakat qilamiz azizlarim. Azizlarim, bugun o'g'lim Muhammad Ali, Imron, jiyanim Abdurashid bilan keldik. Shu hojatxonani iloji boricha devorni ko'tarib boryapmiz. Endi qo'ldan kelgancha azizlarim, sizlar uchun men o'zimning mehnatim bilan ham Xudo xolasa Alloh taolo yuzimiz yorug' bo'lsin, harakat qilaman azizlarim. Nimaga bilasizlarmi? Kimdir mablag'i bilan yordam beryapti, kimdir duosi bilan, yana kimdir kimlargadir yetkazib berib dalolat qilish bilan yordam beryapti azizlarim. Barchalaringizni darajalaringizni Allohim bu dunyoda ham oxiratda ham ulug' qilsin. Undan tashqari juda ham men xursand bo'lganim sababi Zubayr bolajonimizga musofirdan $1,500 ga yaqin, $1,400 mablag' bugungacha yig'ildi. Musofirdagilarimizni ham Alloh panohida asrasin iloyim. Birlarga mingini bersin. O'zimiz O'zbekistonda, yurtimizda 30 milliondan ziyodroq mablag' yig'ildi azizlarim. Bilasizlar, xabarlaringiz bor, bu bolajonimizni oyoqlari sal qiyshiq tug'ilgan. To'g'risi juda ham endi achinarli holat. Endi bunga chidashni iloji yo'q-da. Nimaga deganingizda, agar hozir biz befarq bo'ladigan bo'lsak, katta bo'lganda bu bolajon o'ksinib, odamlarga qo'shilmasdan o'zini bir haligi nogiron his qilib yuradi azizlar. Assalomu alaykum saxiy insonlar. Mana shu bolam Zubayrjon 1 yoshi 3 oylik bo'ldi. Tug'ilganida oyoqchasi nuqson bilan tug'ildi bu bolamni. Doktorlarga qaratdim, ko'rsatdim. Hozir buni srochna operatsiya qilish kerak deyishdi. Bo'lmasa nogiron bo'lib qoladi. Iltimos sizlardan shu bolam uchun yordam qilinglar. O'zim onamnikida turaman. Erim qamalib ketdi qamoqda. Mana shu bittagina farzandim. Shu bolam uchun sizlardan so'rayapman. Sizlardan Alloh bo'lsin. Hindistonga borishiga ozgina qoldi. Iltimos qilarim, yana ozgina harakat qilsak. Yana $2,500 bo'lsa, $2,500 bilan nasib qilsa inshaalloh o'zim Toshkent xalqaro aeroportidan shu sizlar qilgan ehsonlarni qo'llariga berib, ehsonlaringizni qo'llariga berib, Xudo xolasa kuzatib olaman. Azizlar, bundan tashqari Mardonbek, mana Samarqand viloyati Ishtixon tumanidan Mardonbek degan bolajonimiz bor. Hali videolarni qo'yganim yo'q, lekin ozgina videosini qo'yib o'tib ketaman. Bundan bir 6-7 oy oldin jigar sirrozi bo'lganda Hindistonda jarrohlik amaliyoti o'tkazganlarida biz yordam bergandik.
boshqa insonlar qatori. Lekin hozir qayta tekshiruvga borgani yana 2000, 2500, 3000 dollar mablag' kerak azizlarim. Shu Samarqandlik yoki umuman qaytdan bo'lsa ham homiylarimiz bo'lsa iltimos qilaman. Mana Rahmatullo yoki Rahmatullo aka, men telefon raqamlarimni qoldirib qo'yaman. O'zlariga tegishli karta raqamlarini qoldirib qo'yapman. Menga murojaat qilsalaringiz, bu oilalar bilan sizlarni men aloqaga chiqarib qo'yaman azizlarim. Iltimos sizlardan. Sultonmurod bolajonimiz bor mana Quyi Chirchiqdan. Shu apparat olib kelishimiz kerak, lekin Sultonmurodga mablag' juda ham qiyin yig'ilyapti, to'g'risi. Zubayr bolajonga yaxshi yig'ilyapti. Mardonbekka mana hozir 1000 dollarga yaqin bo'lib qoldi azizlarim. Yana 2000 dollar bo'lsa, Mardonbek bilan Zubayrjonni Hindistonga yuborib qo'yamiz. Azizlarim, bilasizlar, bu dunyoda berganingiz o'zingizniki azizlarim. Bu dunyoda topganingiz emas, berganingiz o'zingizniki. Qolgani bu dunyoda qolib ketadi. Lekin men bir narsani bilamanki, inson yaxshi yashashni, yaxshi sharoitda yashashni xohlaydi. Iloyim bundan ham yaxshi yashaydi azizlarim. Endi Xudo xolasa shu iloji boricha sizlarga shu uy loyihamizdan bo'layotgan ishlarni ko'rsatib borib turamiz. Xoldaxon singlimizga ham yordam berganlar Allohning jamolini ko'rishlik nasib qilsin. Ko'zi ojizlarga yordam berganlarga Allohning va'dasi bor, Allohning jamolini ko'rishlik nasib qilsin azizlarim. Bu eng katta baxt. Shuna qilib, sekin astalik bilan Xudo xolasa shu ishlarni birgalikda qilib boramiz. Azizlarim, 27 mingtadan o'tib qolibmiz. Men bundan juda ham xursand bo'ldim. O'zi 15 mingga yaqin bizni yaqin insonlarimiz bor edi, lekin mana 27 mingta bo'libmiz. Iloji boricha safimizga yaxshi insonlar qo'shilib boryapti. Alloh yomon aslarlarini omon qilsin. Nimaki niyatingiz bo'lsa inshaalloh ijobat qilsin. Sizlarga faqat Alloh taolodan yaxshiliklarni tilaymiz. Bemorlarga komil shifo ato etsin. Farzand talablarga solih, soliha zurriyotlar ato etsin azizlarim. Mol talablariga, uylanaman degan yoki turmushga chiqaman degan o'g'il qizlarimizga solih, soliha turmush o'rtoqlari nasib qilsin. O'qishda o'qiyotgan qizlarimiz, o'g'illarimizga omadini bersin, kelajakda boy, saxiy boylardan bo'lsin. Musofirdagilarimiz uy-joy qilaman deb qiynalib, so'g'larda, uzoqlarda yuribdi, ilohiy niyatlarini ko'pi bilan ijobat qilsin. Azizlarim, Allohga omonat qiling. Sog' bo'ling. Ey Xudo, o'zingdan so'rayman shuni, do'stdan xabar keldi o'tgan qay kuni, o'zga yurtda yurganmish bilmabman buni, musofirda yurganlarni o'zing asragin, taqdir kitobini o'zing yozibsan, dema bandam endi aqldan ozibsan, ko'nglimdan o'tganin bilib turibsan, uyin sog'inganlarni o'zing asragin, ularga osonmas gulxonasidan, kimdir ayrobunda o'z oilasidan, yana kimdir uzoq yolg'iz onasidan, musofirda yurganlarni o'zing asragin. Qora ko'zlar ota deb yo'l qarar mana, sochil taraf ayoli yo'l qarar mana, senga nimalarni ko'rsatay yana, bolam deb yurganlarni o'zing asragin. Teshik tog'orani tashvishin qilib, bir ikson topaman deb tavakkal bo'lib, issiq sovuq kunlarni bo'yniga ilib, o'zga yurtda yurganlarni o'zing asragin. Otasida ming xayol jim yuradi jim, onasida orom yo'q jim turadi jim. Sen qilmasang tashvishin kim qiladi kim? Ularni farzandini o'zing asragin. Qara bunda qiynalar qanchalab nejon, ba'zisidan ko'nglim to'q, ba'zisi yomon. Ertamiz ne bo'lar bilmasmiz gumon, Alloh ne bo'lganda ham o'zing asragin. Balki yomon mastur o'zga yurtlar ham, balki yaxshi insonlar bo'lgandirlar kam, lek hech kim jigaringdek bo'lolmaslar kam. Musofirda yurganlarni o'zing asragin.
O'zga yurtda ariqdan olma oqmasa kerak, sahar turib issiq non yopmasa kerak, do'stlari bilan oshga bormasa kerak. Shuni sog'inganlarni o'zing asragin. Sog'inmaydi deysanmi, sog'inadi-da. Yarim tunda turib olib og'rinadi-da. O'z yog'iga o'zi qovuriladi-da. Ana shu insonlarni o'zing asragin. Jigarim opamsiz vatandosh akam, Allohdan o'zga yo'q eng oliy hakam. Duolarimiz ko'zlaringiz bo'lmasin hech nam. Aziz vatandoshlarni o'zing asragin. Ey Xudo, o'zingdan so'rayman shuni. Bo'ladi. Ishga qo'yib tushiraylar. Bo'ladi. Polvonim, hozir damda olinglarda, endi choy ichib olib, bo'ptimi? Ozgina dam olasizlar, keyin sekin toshaverasizlar. Hozir loy bor. Bo'ldi, aravani qo'yib turinglarda. Mana nimaga aytinglar, Xoldepasi ko'k choy bormikin? Choylari. Azlarim mana shu mana Ali o'g'lim bo'ladi, Muhammad Ali. Imronbek o'g'lim bo'ladi, mana taniysizlar. Abdurashid jiyanim. Bugun Xudo xolasa birga hammamiz hashardamiz. Endi qo'yinglar aravani, borib bir choy ichinglar. So'riga o'tiringlarda boringlar. So'riga o'tirib choy ichinglar. Azlarim, mana shunday qilib sekin kuchimiz yetganicha shu hojatxonani g'ishini uryapmiz. Mana. Shunday qilib balki unitaz qo'yib beramizda, keyinligiga hech chiqmaydigan qilib, chiroyligina qilib qo'ldan kelgancha qilib beramiz azlarim. Shu qilayotgan ishlarimizni savoblarini hammamizga bo'lsin, birga bo'lsin azlarim. Hammalaringiz bilan yaxshilikda bo'lishaman, savoblarda bo'lishaman agar qo'limdan kelganicha azlarim. Lekin men sizlardan juda ham xursandmanki, Alloh rozi bo'lsin, doim qo'llab-quvvatlab kelasizlar azlarim. O'zi birinchi o'rinda sizlarning savoblaring ulug'. Men endi mehnat qilayotganim sababi bizni kuzatib bo'layotganlar, duo qilayotganlarga ham shu savoblari sherik bo'lib, sadaqa joriy bo'lib oqib borib tursin. Mablag' bilan yordam berayotganlar xursand bo'lsinki, bu dunyosida ham, oxiratda ham ajrini, mukofotini ulug' qilib beradi, darajasini ulug' qilib beradi azlarim. Mana shunaqa. Endi Xudo xolasa kechgacha urug'lik qanchalik bo'lar ekan? Hozir 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 qish bo'pti mana hozir. Assalomu alaykum, singlim, yaxshimisiz? Yana bir bor charchaymang iloyim. Assalomu alaykum. Jami asma rahmatullohga o'zingizlar. Pokiza yashaysiz. Hamma yo'lda o'zingiz qilib, o'zingiz bir harakat qilasiz-da, Xoldaxon. Albatta. Xudo endi bizni ayol qilib yaratganda, rahmatullohga ayolimiz endi
ko'zimiz ko'rmasa ham baribir qo'l oyog'imiz sog'-ku. O'zimiz uchun harakat qilishimiz kerak. Men ham sog'lardek yashashni xohlayman-da. Haliga nima deydi? Sog'lardan kam bo'lgim kelmaydi-da. Men o'zimda hech ham sog'lardan kam qilgim kelmaydi. Ulardan o'tsam o'tgim keladiki, nima qilgim kelmaydi. Ilohim kuch-quvvat bersin sizga ham. Hikmati ulug' bo'ladi mana. Siz kutgan kunlar ham tez orada keladi mana. Xudo xolasa. Xudo xolasa siz sababli mana rahmat sizga. Qani joningiz sog' bo'lsin. Men bir elchiman xolos yana mana sizni ko'rib turgan yaxshi insonlar. Sizni bitta tarafingizni juda ham hurmat qilaman. Ilohim mendan qaytmasa Allohdan qaytsin. Siz yolg'iz baxtsiz singlim. Mana men borman. Ruh xafa qilsa menga aytasiz degan gaplaringiz juda ham men uchun qadrli. Sizga rahmat. Haqiqatan ham birovga xafa qildirib qo'ymayman deysiz. Ilohim qani joningiz sog' bo'lsin. Qo'llaringiz orzu havaslarini ko'ring, kamollarni ko'ring ilohim. Ayolingiz ham sog' bo'lsinlar. Yaxshi inson ekanlar mana. Haligi endi sizni shunchalik nima bo'lishingizga ham shu ayolingiz ham sababchida. Albatta, albatta. Albatta erkak kishi o'zi nima bo'lmaydi, shu ayoli ham birgalikda bosh-qosh bo'ladiki, hamma narsa yaxshi bo'ladi. Ilohim baxtli bo'lib, umrlaringda oxirigacha hojota, xojona bo'lib yuringlar ilohim. Ilohim. Bir narsani so'ramoqchi edimda. Agar ko'nglingiz og'rimasa, xafa bo'lmasangiz, mana dadangizlarda o'tib ketganlarda siz necha yoshda edingiz, Xudoxon? Dadam o'tib ketganlarda 4 yosh edim. 4 yosh edim. Meni onam ikkita turmushga chiqqanlarda men ikkinchi turmushlaridanman. Shu dadam o'tganlarida 4 yosh edim. Onam ham yolg'iz qiz bo'lganlarda, dadam o'tib ketganlaridan keyin onamning ota-onalari ham yolg'iz qolishgan. Keyin onamni olib kelib olishganda bu yoqqa. Ha, bu o'zi aslida onangizning uylari ekan-da, demak, ha? Onam, ota uyim O'zbekiston tumanida. O'zbekiston tumanida ota uyim. Men dadamni hozir eslayman. Juda eslayman, lekin katta bo'lganimda uyimizda velosipedchi, o'g'il bolalarni paltosi, o'g'il bolalarni anaqangi ustovoshchalarni ko'rganman. Keyin dadam rahmatli meni o'g'lim deyishgan ekan. Kichkinaligimda onam raddomda ko'p eshitganlarida u doktorlar qiz ko'rdingiz deyishganda, "Yo'q, men o'g'il ko'rdim" deyishgan ekan. Keyin u yaxshi niyatda o'g'il bolalarni ustovoshini olib berishni o'rgan ekan menga. Hatto velosipedchilar olib berishgan ekan. Bilmasam shu yaxshi niyatlari uchunmi jini o'g'il bola xarakterim bor. Hali shoddotroqman, hali to'qilbet nohaqlikka chidolmayman. Endi jaqlam tezroq. Hammada ham bo'ladi bunaqa narsa. Hamma insonda ham xarakteri bor, tabiati bor, o'ziga yarasha. Rasmlari bormi, axir ko'rganmisiz? Dadamning rasmlarini ko'rganman, menga o'xshab ketishgan. Avdi ham ko'zlari sal g'ilay bo'lgan ekan. Dadamning ham ko'zlari sal g'ilay bo'lgan ekan. Dadam ham shu zarni yaxshi ko'rmaganlar bo'lsa kerak. Onangizlar ham o'zi ko'zlari ko'rmagan-da unchalik. Onam ko'rganlar. Ko'rganmi? Onam ko'rganlar, keyin qariganlarida qaralashib qo'ydi. Dadamda bo'lgan ekan bu narsa. Dadamda, o'sha dadamning rasmlaridamdek ko'zlari qorachilarimdek kelgan, o'sha ko'zim ko'rgan paytda ko'rganman-da. Qorachilari bir tarafga ketib qo'ygan ekan. Mayli, sen ham Xudo xolasa ozgina qoldi. Xudo xolasa. Bitta narsani bilasizmi? Mana hozir biz Gulhayo singlimiz bor, mana ko'zi ojiz hali. Ali boboning uyiga ham keldi, ikkita qizi bilan. Shahzoda, keyin biz Quyoncha deymiz. Shu qissalari ko'zi ham visoki miopiyami shunaqada.
siznikiga o'xshaydi, Gulxoyon akam siznikiga o'xshaydi. Gulxoyon ham vaqtida davolamaganning hisobiga ko'zi ko'rmay qolganda singlim. Sharoiti bo'lmagan, ko'chalarda yashagan. Endi hozir Shahzoda bilan nimani, kichkina qizini biz iloji boricha harakat qilyapmizki, vaqtida davolatgani. Nimaga keyinchalik ko'rmay qolmasin deb. Shunaqa. Siz ham uylar bitirib olganimizdan keyin, sal xotirjam bo'lganimizdan keyin bir tekshirtirib, xudo xolasa endi bahorgacha nasib. Xolasa nasib. Qancha bo'lsa ham nima qilamizda? Rahmat sizga. Ilohim tanajoni sog' bo'lsin. Ilohim. Rozi bo'lsin. Shunchalik men sizga kimman rahmatulloh aka yetyot begonaman. Shunchalik meni qo'llab-quvvatlab menga yaxshiliklar ravo ko'rganingiz uchun Alloh sizdan rozi bo'lsin. Amin. Ilohim tanajoni sog' bo'lsin. Allohda siz do'stsiz. Alloh har bir bandani do'sti. Shuning uchun Alloh do'stini yakkalab qo'ymaydi. Sizni uyingizga kelishimizga bizni taqdirimizga yozib qo'ygan. Xoldaxon. Bizni peshonamizga, taqdirimizga yozib qo'yganki, kelib ko'rishlik, sizga yordam berishlik, mana ko'plab insonlar bilan. Bu taqdirdan qochib qutulib bo'lmaydi. Xoldaxon. Rosa o'ylanardim rahmatullohga. Men hokimiyatlarga borib juda charchagan edim. Mana o'zingiz Xudoga shukr hamma yo'qda ko'zingiz bilan insonchi ko'zi bilan ko'rmagunchada hali bitta gap bor rahmatullohga bilsangiz. 100 marta eshitgandan bir marta ko'rgan afzal degan gap bor. Mana siz shika keldingiz, mana ahvolni ko'rdingiz. Bir oy kutasiz, 2 oy kutasiz, ashpash deguncha sovuq tushadi, boshqa bo'ladi. Qolaverardim-da, sizlarni menga Alloh yetkazdirdi. Ilohim tanajonlaring sog' bo'lsin. Qarang, o'tgan safar ham hijolat bo'lib aytdingiz-da, to'g'risi men kecha ham bir opa keldi. Azlarim endi bu savolni berishimcha noqulay bo'lsa kerak-ku, lekin Xoldaxon ochig'ini aytishimiz kerak-da singlim. Mana hammomga to'g'risi bormagansiz, ochig'i. Men borardim deysiz-ku. Olib boradigan odamning o'zi yo'q-da, to'g'rimi singlim? Yo'q. Mana o'zingiz mana guvohsiz rahmatulloh aka, mayli kimlardir bizni ko'rib turgan bo'lsa, ishonishmayap turgandir balkim. Mana o'zingiz shika kelganingizdan beri bironta mehribon inson yuring cho'milib keladi ishtimi? Yo'q-da. Mana yig'lamang. Mana usta tushganiga ham qancha bo'ldi? Bitta qancha changlar bo'ldi, to'g'rimi? Yana ham o'zim replab yarachaqa toshib ketmasdan, unaqa bitlab ketmasdan sabr qilyapman. Mayli, rahmatullohga mana Xudo xolasa sizni nimangiz bilan Yana ozgina qoldi, Xudo xolasa, singlim. kep bo'ladi. Keladi, Xudo xolasa. Mayli, rahmatullohga Alloh bor ekan, mana ko'rib turibdi. O'sha meni og'larim yetdi shekilida Xudoga. Albatta, aytadi. Xudo deganlarim yetdi shekilida rahmatullohga. Rahmat. Mayli. Ora-orada sizlarga bir jicha bo'lsa ham ko'nglingiz ortib qo'yapman, xafa bo'lmaysiz. Bu ham yig'lasangiz, jicha bo'lsa ham ko'nglingizga g'uborlar chiqib ketadi, Xoldaxon. Hali kimlar bilan gaplashsangiz, haligi bir yozilasizda, singlim. Mayli, xafa bo'lmang. Ilohim hamma bu dunyoda to'timaja bo'ylikka emas, to'timajasi sog'ligiga shukr qilish kerak. Haqiqatdan hamda bu sog'lik eng qimmat bo'ylik. Bebaho bo'ylik bu sog'lik. Ilohim aytganingiz kelsin. Seni bir duo qilib berasiz, men ishlarimni qilaman bo'lsam, ha? Musofirdagilarda, yurtimizdagilarda, barcha saxiylarda, bizni kuzatib turganlarda, mana shunaqa insonlarni haqqiga duo qilib bering, ilohim. Ilohim shu yaxshi insonlarni umrlari uzoq bo'lsin, tanajonlari sog' bo'lsin, martabalari hamisha ulug' bo'lsin, yuzlari yorug' bo'lsin. Tuproq olsa oltin bo'lsin, oltin boshlari omon bo'lsin. Safardagilarni ilohim safarlari
bexatar, beshikast bo'lsin iloyim. Allohim ularni ham o'z panohida asrasin iloyim. Nimaiki yaxshi niyatlari bo'lsa, yaxshi niyatlariga yetib, sog' salomat yurib, eson omon kasal bo'lmasdan o'z yurtlariga, o'z oilalari, bag'rilariga eson omon kirib kelishlikni Alloh nasib qilsin iloyim. Iloyim ilovini saxiy, iloyim menga yordam beryaptigan insonlarni menga bir bersin, Allohim ularga minglarni bersin iloyim. Tanajonlari hamisha sog' bo'lsin, Alloh ulardan rozi bo'lsin. Siz ham iloyim sog' salomat bo'ling. Bizlar goho inson bo'ladurmiz, yemagu ichmakka qurbon bo'ladurmiz. Bizlar goho inson bo'ladurmiz, yemagu ichmakka qurbon bo'ladurmiz. Zebu zinatlar ila odam sanab o'zning molu davlatga takror shon bo'ladurmiz. Zebu zinatlar ila odam sanab o'zning molu davlatga takror shon bo'ladurmiz. Yo'q ko'rinmas ko'zimizga shu ishrat, go'zallik sevgi deb sarson bo'ladurmiz. Bu ne tafovut, yaxshilik yomonlik bor, bir tarafu yana bir yon bo'ladurmiz. Sarson bo'larmu, gohida karvon, goh sarbon bo'ladurmiz. Hayot sahrosida umr sarson bo'larmu, gohida karvon, goh sarbon bo'ladurmiz. Har nechuk farid hayot sabog'i ulug', ibrat olib undan inson bo'ladurmiz. Har nechuk farid hayot sabog'i ulug', ibrat olib bundan inson bo'ladurmiz. Bizlar goho inson bo'ladurmiz, yemagu ichmakka qurbon bo'ladurmiz. Zebu zinatlar ila odam sanab o'zning molu davlatga takror shon bo'ladurmiz. Zebu zinatlar ila odam sanab o'zning molu davlatga takror shon bo'ladurmiz.